Ustoz, yoshlikda sho'x, johil bola bo'lganmiz. Bilib-bilmay odamlarni haqqiga kirib qo'yganmiz. Buni tavbasi qanday bo'ladi? Hozir u narsalarni ba'zisini egalarini topsa bo'ladi. Ba'zilarini esa topib bo'lmaydi. Haqdorlarni qanday qilib qaysi yo'l bilan rozi qilamiz? Topolmagan haqdorlarni haqqini qanday ado qilamiz yoki hisob qiyomatga qoladimi? Axir inson qiyomatda cho'pga ham osiladi. Bu savol yillardan beri ichimni yemiradi. Hop, bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Birinchi o'rinda bunaqa savollar kelganligidan o'zi odam xursand bo'ladi. Yaqin tarixlarda bunaqa savollar kelishligi, insonlar birovni haqqini yetkazib qo'yaman deydigan narsa katta, ya'ni qanday qilib olaman? Ya'ni ba'zan bir joyda o'tirib qolganimizda bir birodar bilan xayolga shunday narsalar kelyaptiki, agar deydi Allohdan qo'rqmaganimda uncha-munchasini otib ketardim, deyapti. Mashaalloh. Ya'ni shu darajada deydi imkoniyatlar ko'p deydi. Allohdan qo'rqmaganimda deydi ko'pchilikni otib ketishlikka imkoniyat bor deyapti. Ya'ni sog'lom odamning aqliga kelayotgan narsa, solih bir insonning aqliga kelayotgan narsa. Bu nima degani ya'ni? Ba'zan shu inson qiyinchilikka tushib qoladigan bo'lsa, inshaalloh keyin beraman deb turib qo'yaveradi deganida, bu Alloh ofiyat bersin. Xulosatul kalom, birinchi o'rinda shayxlar aytgandek, Alloh subhanahu va taolo bu kishini tavbasini qabul qilsin. Tavba qilishlikda ulamolar insonda haqqiga taalluqli bo'lgan o'rinda 4 ta shartini zikr qiladi. Alloh subhanahu va taoloning haqqiga taalluqli bo'lgan o'rinda 3 ta shartini zikr qiladi. Birinchisi, bir odam bir gunohdan tavba qiladigan bo'lsa, o'sha gunohni ikkinchi marotaba qilmayman deb turib azm qilishlik kerak bo'ladi. Ya'ni qaytmayman. Ikkinchi sharti davom etmaslik kerak bu narsada. Ba'zan inshaalloh astag'firulloh deb sigaret chekib o'tiradi, sigaretdan tavba qilgan odam. Ya'ni birinchidan azm qiladi, qaytmayman deb, ikkinchidan mustamir bo'lmaydi. Xo'p, uchinchidan qilgan ishiga nadomat qilish kerak. Har isiga kelganda nadomat qilish kerak bo'ladi. Illoki o'sha har isiga kelganda yurak kasal bo'lib yomon bo'lib qoladigan holat bo'lsa, unda nadomat qilishlikdan narsa qilinadi. Tavba qiling, tamom, faqatgina yaxshi tarafni o'ylashga harakat qilinadi. Lekin inson qilgan gunohida nadomat qilish kerak bo'ladi. Ammo insonlarda haqqiga taalluqli bo'lganda 4-shart zikr qilinadi. Bu 4-shart ularda haqqini ado qilish. Insonlarda haqqi 2 qismga bo'linadi. Ma'naviy haqqi bor va moddiy haqqi bor. Ma'naviy haqqi, misol uchun bir kishini g'iybat qilib qo'ygan, sharmanda qilib qo'ygan, boshqa qilib qo'ygan. Xo'p, agar g'iybat qilgan bo'lsa, unga borib turib men seni g'iybat qildim, haqqimni halol qil demaydi, rojih qovulga ko'ra. Uni haqqiga istig'for aytadi. Va qaysi o'rinda g'iybat qilgan bo'lsa, men mana shu yerda xato qilib qo'yibman, noto'g'ri gapirib qo'yibman. U birodar undoq emas ekan deb turib, qaysi majlisda uni yomonlab g'iybat qilgan bo'lsa, o'sha majlisda uni poklab qo'yadi. Endi agar g'iybat emas, hammani oldida haqorat qilgan bo'lsa, so'kkan bo'lsa, borib illoki kechirim so'rashligi lozim bo'ladi. Bilsa, misol uchun bir kishini urib yorgan yoki so'kib yorgan, borib turib kechirim so'rashligi lozim bo'ladi. Endi moddiy haqlarda hozir bu kishim aytganda 2 ta suratda bo'ladi. Bitta surati bor, haqdorlarni biladi, taniydi. Unda illoki haqqini berishlik kerak bo'ladi. Endi savol, ba'zi haqdorlar bor, ma'lum, lekin haqqi noma'lum. Nech pul olganini bilmayman, qancha narsasini olganini bilmayman. Unda nima qilinadi desa, unda sulh qilinadi. Borib turib, birodar, men sizdan mana shuncha narsani olganman, lekin bilmayman qancha bo'lgan. Keling, rozi bo'lsangiz, men mana shuncha sizga beray, siz qolganini kechirib oling. Mana shunday qilib sulh qilinadi, bilmasa. Bilsa, hammasini qaytarishligi lozim bo'ladi. Xo'p, endi qaytarishlikka qodir bo'lmasa-chi? O'tgan kuni bir birodar savol berdi. Rossiyada bir ishchi oldik dedi. 3-4 marta o'g'irlik bilan ushlab oldik dedi. 2 oyda hisob kitob qildik, $10,000 kam chiqdi dedi. Ya'ni 2 oyda $10,000 olib qo'ygan. Endi bu odam 2 yil, 3 yil, 4 yil ishlagan bo'lsa, bunaqa joylarda 20,000, 30,000 bo'lib ketyapti, endi to'lolmaydi. Haqiqatda tavba qildi, lekin to'layman deydigan bo'lsa, to'lolmaydigan bir holat bo'lsa, borib turib haqqini aytadi, inshaalloh beraman. Berishga qancha harakat qo'lidan kelsa, hammasini qiladi. Agar mana shu paytda ham dunyoda to'lolmasdan o'tib ketadigan bo'lsa, qalbidagi niyati sodiq bo'lsa, harakati sodiq bo'ladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo uni haqqidan qiyomat kuni to'lab beradi. Xo'p, endi bilmasa-chi u odamlarni? U odamlarni bilmasa, bunda ham 2 ta surat bor. Birinchi surati, narsa ma'lum, olgan narsasi ma'lum, lekin odam bilmaydi. Ya'ni kimdandir narsa olib qo'ygan. Misol uchun tamojnida ishlaydigan militsiyalar o'tgan odamlardan haqqini oladi, lekin kimni olganligini bilmaydi ko'p odam. Lekin nimalar olganligini biladi, keyin tavba qildi. Nima qiladi bunda? O'sha narsalarni egasini nomidan sadaqa qiladi. Qachon mabodo egasini topib olsam beraman degan niyat bilan
mana shu narsa falonchi nomidan sadaqa, mana bu narsa pistonchi nomidan sadaqa deb turib beradi. Endi agar noma'lum bo'ladigan bo'lsa, shu ko'ngildan chiqarib turib, o'zi ha bo'ldi, insonlarning haqqini ado qildim deydigan bir shaklda sadaqa qilishligi lozim bo'ladi. Lekin hammasida sharti bor. Qachonki egasi kunlardan bir kun kelib bo'lsa, illoki beraman degan azm bilan. Egasini top bo'lsa illoki berishligi lozim bo'ladi. Vallohu taala a'lam.